Ok. Demak, boshlaymiz. Hammalarga assalomu alaykum. Agar yaxshi ko'rinyapti, yaxshi eshitilyapti, xush kelibsiz. Boshlaymiz. Savollaringiz bo'lsa, marhamat, chatimizda yozasizlar. Bu tarafdan kim onlayn qatnashyapti, ancha pluslari. Zapisda ko'radiganlardan ko'ra, chunki sizda imkoniyat bor savollarni berish va birgalikda birdaniga nima qanaqa o'sha muammolar paydo bo'lsa, birgalikda yechib, o'sha yechimini topib, undan ham ertaroq xursand bo'lishda, kim o'sha zapisni kutyapti, ulardan ko'ra. Endi, demak, bugun nima sizni kutmoqda? Ham Skyway haqida yangiliklarni gaplashamiz, ham videosini hozir ko'rsatdim, yo'qdimi? Kim o'sha videosiga yo'q, kimga video yo'qdi, plus-plus ko'p qo'yinglar. Plus undan tashqari, bugun muammolarimiz yechishini haqida gaplashamiz. Qanday qilib muammolarni yechsa bo'larkan? Ko'pchilik odamlarda, deyarli hammalarda muammolar bor deb yuryapti. Muammo bor, pul muammo, oila masalasi, yana nimadir o'sha deb. Demak, hammalarda muammolari bor. Ular bilan qanday qilib hal qilsa bo'larkan? Nima qilsa bo'larkan? O'sha gaplashamiz. Demak, oxirgigacha kutib turinglar. Atigi bir soat, o'tgan safar 2 soat bo'ldi. Sabringiz uchun minnatdorman, lekin menimcha afsuslanmadingiz. Kim o'tgan safar webinarda qatnashdi, plus plus ko'p qo'yinglar. Kimga yo'qdi, kim o'zi uchun foydasini oldi, ham plus plus ko'p qo'yinglar. Demak, o'sha 2 soat bo'lsa ham, mana foydasini oldingiz, afsuslanmadingiz. Bugun xudo xolasa 1 soat ichida ulguramiz. Так что boshladik, да? А мана yo'qdi, да? Qani? Ага, Назирага yo'qdi, xursandman. Xo'p. Endi o'sha foyda, bilimdan foydasini ham olish uchun uni foydalanish kerak. Поэтому buni haqida ham unutmaylik. Chunki mana ham Skyway haqida gaplashyapmiz, ham psixologik masalasi haqida gaplashyapmiz. Buni albatta hayotingizga tiklab foydalansangiz, amalga oshirtirsangiz, undan ham hayotingiz o'zgaradi-da. Endi haqiqatdan Skyway'ni ko'ring, sayyoramizni kutkaring-da. Ham odamlarimizni tarafdan, ham o'sha sayyora tarafdan-da mana chiroyli manzara bo'lib ketishi uchun. Xo'p, demak, mana sizga ataylab mana shu sinf maqolini eslasangiz, har safar aytyapman, ingliz tilida ko'p qo'yapman maqollarini da, o'sha matnlarini ham, chunki rus tili ko'pchiliklar tushunmaysizlar, ammo har bitta oilada ingliz tili biladiganlari, farzandlari bor. Marhamat, ular bilan birga tinglansangiz, ular sizga ham kasbdosh bo'lib ketadi, Skyway'da hamkor birgalikda shug'ullanadi, qiziqib-da, ham u ham xursand bo'ladi, mana onajon yoki dadajon mana ingliz tili bilganimni qadrlaydi, mana foydalanyapti, bir-birimizga как mehr ham ko'rsatyapmiz shu orqali deb. Поэтому atalib ingliz tilida qo'yapman. Да, va o'zbek tiliga aytib qo'yapman sizga. Demak, o'shasini bilasizlar, bizda ingliz tilida ham, rus tilida ham, o'zbek tilida ham Skyway Community degan kanallari Telegramda bor. Bir qancha yangiliklarni o'sha yerda eshitish, o'qish, ko'rib turish mumkin. Поэтому bemalol o'sha yerda a'zo bo'lib qatnashinglar, yangiliklarga xabardor bo'linglarda va albatta mana shu webinarlarga do'stlaringizni, qarindoshlaringizni chaqiringlar. Kimdirni taklif qilmoqchi bo'lsangiz, 100 marta tinglashdan ko'ra 1 marta ko'rish arziydi. Поэтому marhamat, olib kelinglar webinarlarimizga, mana shu kanallarimizga, o'sha ular ancha xabardor bo'lib ketadilar-da. Demak, mana shu Skyway texnologiyalar, o'zingiz bilasizlar, tor bilan texnologiyalar, torda yuradiganlar-da, tepada yuradigan bor, salpasoq yuradiganlar bor, ikkita relsda yuradiganlari bor, bitta relsda yuradiganlari bor. O'tgan safar sizga o'shani videosini ko'rsatgan man taqdimotini ham o'tkazganman-da. O'sha uchun har safar takrorlamasligi uchun qiziqsangiz oldingi sinf webinarini ham ko'rib turing. Ham Skyway strukturasi haqida, ham Skyway modellari haqida, ham как раз sizga hayotini mukammal darajagacha rivojlanish uchun nima qilsa bo'larkan va o'zingiz mukammal shaxs bo'lishingiz uchun nima qilsa bo'larkan. Bu как раз oldingi webinarda gap edi. Zapisini topib tinglang, o'rganavering. Marhamat, biz esa davom qilyapmiz-da. Demak,
Ушасыны нема қанака өзәлекләр шынака турли системада қанака өзәлекләрні да ушасыны тоқтамаслигіні давом бүлішіні деп таминлайдылар да ва ушасыны жуда күчі катта күчіге иге плюс оны шакылантырыш урнатыш жуда осон ондан ташкары уша масалан ким уша тез юрудыгон юллар бар ку поезд юллары машина юллары ёки этот суф этот нарсаларда деңгизларда ёки көприкларда уларны устыда буну хоттыржан кылса булар экен да бир бириге халак бермайдылар да плюс ондан ташкары у минимализм дегенини вообще минимальный харажатлар ва минимальный көрүнүшүнү эч кандай манзарасыны бузулмайды көзлөргө копол көрүнмайды да ондан ташкары качан ушаларда транспорт жүргөндө машина которларда жүргөндө у жүдө кис юмшок да гладко да ровно кетиапты вот так вот тыр-тыр-тыр йок да масалан юлларны бузулса ана ташкент перевалга масалан юрганыңызда да ёки кышлокка киргеніңізде анча тыр-тыр-тыр-тыр-тыр буп кетиапты да юлларны текиз кетмайапты бир дейсе бемалол тор текиз кылынганы үчүн мана хоттыржан юрса болады хам катта тезлигиде хам секин тезлигиде ондан ташкары уну курулушу үчүн көп материаллар көп каражатлар ажыратылмайды ушаны поэтому качан нархларыны болады нархларга арзонлигине таасир кылады чунки курулушуда көп материаллар пайдаланмайды да поэтому бемалол уну кылса болар экен яңы кошулгандарга хуш келипсиздер окурга кече туруп анча көп муамалардын ичилишиге жөнөлүшлөрүн органасыздар буну эми эслатай поэтому мархамат давом болуябыз хуш келипсиздер яңы кошулгандарын чатымызга хоп ундан ташкары качан биз качан торда жүрүпты энергиясыны кубатыны камрок ишлетилади шуни үчүн бемалол камрок ишлетилса демак анча көп юлларга анча көп вакларга жетади да ундан ташкары любой хороратыда любой иклим холатыда уны курулса болар экен очук как ёмгур пайта кор пайта кыш пайта ысык пайта мана билесиздер да мана хозур дубайда курулупту 45-55 даражада ошо ысыклигида хароратыда буну курулуяпты и бемалол мана чыдайдылар потому что хакыйкаттан шунча абзалликлерге ээ да ундан ташкары хозурча тор кыл турларыны шунака торларыны юлларыны юнөлүшлөрүнү уже шакылантырылган да и ушо нема үчүн улар нема үчүн улар шунака пайдаланады да ар кыл максадыга карап ар кыл юнөлүшлөрүнү ар кыл торларыны структурасыны пайдаланады масалан каттык ушо структурасыны бур да у айынан 100 километрдан 500 километргече саатыга бемалол ошо хоттыржан көтөрөдү эплап алады да орточо каттыклигини бур у бемалол 50-250 километргече көтөрөдү флексибл дегенини подвижный да ушасыны юмшок эм десе болот эластик десе болот да 31-150 километргече хоттыржан тезлигин ривожлонышиге көтөрө алады ва ото еңгил юнөлүшүнү уша у хоттыржан 150 километргече көтөрөдү бу асосан мана как раз расында жазылганыны ушо юнивин деген моделини эң еңил моделибизни у хоттыржам тоолорда суу деңиз ортосунда хоттыржам жүрө берди да ва уну курулуш жүдө осон как легкий транспорт эм ар битта инсонгаэм как шахсий машина сыпатыда эм ишлетилади да и поэтому ушусуну хакыйкаттан структурасыны жүдө күчли и ушо бир канча абзалликлерге жооп берипти ундан ташкары билесиздер skyway хакыда бир канча макалалар бир канча телевиденияда эм көрсөтүлөдү көпчүлүк солиштырса хам масалан skyway халигини монорельске окшайдыку ёки skyway халигини неме трамвайга магнитный рельске окшайдыку деп окшайды лекин ер осмон фаркыны шуни үчүн ушасыны
фарқын билишиңиз керек. Хар сапар видеоларны көрсөтүпмүз, буну хакында түшүндүрүп берипмиз. И мана мархамат, бүгүн ямыша вебинарыбыз бошудан анча көп видеолар көрсөттүк. Шуне үчүн улуу жүрүч энергия сапар вебинарга кеч калмайлар. Записта видеосун анча көрсөтөлмөйбүз. Вебинар бошудан 2-3-та 4-та видеоларны көрсөтөмүз. Поэтому мархамат, уша видеосудан ям рохатланы берин ва этибор берин. Хакыкаттан бир канча фарклары бор бошка структурасыдан солиштиргенден кийин. Масалан, мана японча маколада, да, газетада, Эмира деген газетада жазылганлар, что хакыкаттан Skyway бүтүн дүйнөдө пайдаланган глобалдык халкаро транспорт тизимини бөлүшү мүмкүн. Шуне үчүн ушасына немаге деп түшүндүрүп берипти, кадамба кадам детализированный ям айтыпты, и уже менге айнан шу макулада нема юкты, у солиштырыпты, айтыпты, мана хозырдаги Япониядаги юрудугонуну рельсларда юрудугонуну тез юрудуган поездларга уже 55 жыл болду. Бу хакыкаттан хозырдаги мамлакатынын экономикага муктажлыгына талап бере алмайт. Шуне үчүн албатта мана Skyway'ге этиборуну тартыпты. Бу макулуну этибор берсеңиз, мана октябрда 2019-да жазылганлар уям айтыпты, что хакыкаттан бу уже компанияныки максатларны мана учта юнелишлер тараптан как ривожланыпты, да, ушасыны шахар ичида, тез юрудугонуну пассажирский шахарлар арасында, да, шахарлар ару, мамлакатлар ару транспортаны ва ушу юклар ташаганыны. Эң, конечно же, зор пайдаландыгонуны категориясыны Unicars ва Unibuses хособланады, да, ва уша айтыпты ки, что хакыкаттан уны материаллар пайдаланышыны каражатлар үчүн, да, курулуш пайта, пайдаланыш пайта анча тийжамкор, да, ва андан тышкары удомлар, манбайлар, көп удомлар уны пайдаланыш үчүн шартмас ва албатта анча обхавога, иклимге яхшы таасир кылар экен, да. Плюс, агар эсласаңыз, 2018-жылдын ноябрында Токио телевидениядан катнашканлар шахсан барып, ичинде минип жүргөнлөр, синап көргөнлөр ва буну видеого алганлар. И ошосунан буну хакында я вебинарларда сизге видеосуну көрсөткөнмүн. Инде мана хар хил маколларда чыкпайты. Масалан, тех культурада ям чыкканда мана жазылганлар, что хакыкаттан шу транспортуну умурбут кеча мана бутунлай дүйнөбүздү өзгөртөрөт. Шундаймыки? Ким хакыкаттан шу фикир менен розы болсо, чатыга плюс көп коюңдар. Skyway бүтүн дүйнөсүн хакыкаттан өзгөртөрөт демеки? Башынака көрүнүш болсо, унун афзаликтери болсо, унун пайдаланышынака болсо. Албатта, менимче албатта. Поэтому ким буну габылан розы, чатыга плюс-плюс көп коюңдар, мана хакыкаттан да плюс ундан ташкары молиявий тараптан ям өзгөртөрөт. Мана масалан Назира и Нилюфар из Атылу, да, мана плюс-плюс жазыпсыздар, хакыкаттан шу гапымга кушулуп розы болуяпсыздар. И мана уша Эмира, да, уша макул чыкканында холас, качан сизлерге кимдир айтыпты, булмайды гонга, уша канакалар, пирамида, мирамида, перегарлар, немадыр дейса, агар бу йомон фикир булганда, ёки йомон гоя булганда, ёки халол гоя булмаганда, находки шунча көп телевиденияда, газеталарда, журналларда, да, уша буну хакыда гапырарды мекен, да, масалан, бу йомон нерсе булганда. Мындан ташкары, шул оюхага бир канча миңлап адамдар 100 миңлап ушасыны кушулганлар, инвесторлар, инвестиция тыкланганлар, масалан, да, бир канча мамлакатларда делегация келганлар шу экопаркка кайрдыма шу синуф утуяпты. Узу кузлары белән көргәнләр. Бу хакыкаттан бу уже избот кылынганлар лойха, уже гоя амалга ашырдыган гоя, да, масалан. Шуның өчен ким хәле ишенмайды, уларга просто күпрәк фактлар бирин. Ә менә телевидение хакында, кайрда телевидениеда чыкканлар, ушасыны күрсәтәләр, да, менә Skyworld Community YouTube-та ям бар, алар бер канча видеороликларны күрсәтә яптылар, да.
Поэтому bunun hakkında yeterli faktlar biri. Agar haliyam bular mı ki, kani, biz de kaç on kelerken degen de, şunaka adamlar demek, uju faktlar kursatsam, haliyam iş olmaydı, ularga vakt ajratishini kerek emas, davomisini ketaveri. Poyezd ketyapti, kim kech qoldi, kech qolsun, u ularga o'zi hayotiga mas'uliyatli bo'lsin, da. Plus, mana atalab mana shunaqa tarixidan sizga rasmlarni tanlab qo'yib qo'ydim. Как kichkina hikoyayam aytsam bo'larkin, nima uchun? Anatoliy Yunitskiy mana shunaqa yoshligida payta, mana ko'ryapsizmi qanaqa yoshligini, 30-40 yoshda. Qachon shu hali domlaydi, mana tak. Aha, Ahmad Ali plus rozi bo'lyapti, xursandman. To'g'ri gap deb yozdingiz-da, shunday tushundim. Xo'p, mana mashu Anatoliy Yunitskiy mashu tepadagi rasmda qarasangiz, hali yosh, lekin mashu o'sha paytda 40 yil oldin shu g'oyasi bilan yurganlar, shu maqsadini o'z oldiga ko'p qo'yib, haqiqatan butun dunyosini o'zgartiraylik deb shu maqsadini, shu g'oyasini, shu orzusini himoya qilmas, himoya qilib, xiyonat qilmasdan ancha yildan beri o'sha sinov ketganlar. Mana yoniga ham rasm atib qo'ydim, yonida atalib qo'yib qo'ydim. O'zi 70 yoshga kirib ham baribir buni fikr haqida yetkazib beryapti, tushuntirib beryapti, aytyapti. Chunki haqiqatan Строй Skyway спасай планету shu asosiy maqsadini, global maqsadini haqiqatda amalga oshirib, hamma mamlakatlarda shunaqa qurilgan bo'lsa, bizning farzandlarimiz, nevaralarimiz ancha toza dunyoda yashaydi, bu birinchisini. Xavfsiz dunyoda yashaydi, ikkinchisini. Chiroyli dunyoda yashaydi, uchinchisini. Plus moliyaviy tarafdan o'zini vaziyatini to'g'rilab, ham Orzon transportini foydalanib, da, mana shu o'sha arzon narxlar chiqadi-ku, o'sha bizniki transportlarimizda, da, boshqa transportlardan ko'ra masalanda, ham tez bir-birini tezroq ko'rinadi, ancha vaqtini saqlab turadi bu 4-sini, da, 5-sini o'sha agar ular mashuda qatnashib, mana hozir bilasizlar, paketlar kids uchun, da, farzandlar uchun paketlari bor, ular uchun ham investitsiya qilib, sarmoya qilib, sep tayyorlaysiz-ku, mana farzandlarga qo'yib Moylak idish-midish katta sundukka o'sha qo'yib qo'yapsiz o'shasini. Undan ko'ra o'sha yerga ichida ham Skyway sertifikatini ko'p qo'ysangiz, kelajakka bu undan ham ko'proq foydasini farzandingizga ta'minlaysiz-da. Shuning uchun mana haqiqatan o'zingizga o'sha mayli o'sha qancha qoldiku ham yashaymiz, yashayveramiz deb desangiz ham sal o'zingizga qarab, kelajakdagi avlodlarga qanaqa bo'ladi, kelajaklardagi avlodlarga qanaqa hayot, qanaqa sayyora bo'ladi. Buni haqida mana o'ylaverib, ancha katta maqsadini amalga oshirishiga harakat qilyapti-da mana. I mana pastagini ham rasmga e'tibor bersangiz, mana bu tarafdan chapda tarafdan Skywaydagi ekotexnoparkda endi 6-7 yil oldin qurilish boshlanganda, mana uje o'ngda tarafdan qarasangiz, uje sharji bilan shartnoma tuzib, uje sharji bilan o'sha yo'nalishlarni qurib, da, qurilib, hamma narsasini uje amalga oshirishiga, как hayotiga kiryapti. I mana eng pastagi rasmni e'tibor bersangiz, Steven Seagalni rasm ko'p qo'ydim, Gollivud aktyor. Bir qancha hokimiyatlarda mana bizniki O'zbekistonda ham hokim o'rinbosari, Namangandagi hokim o'rinbosari bo'lganlarda, masalan, haqiqatan bir qancha yulduzlar, bir qancha boy odamlarni, mashhur odamlarni mashu Skywayni tashrif buyurdi, ko'ryapti, foydalanyapti, sarmoya tiklanyapti. Qiziqyapti va haqiqatan uje bir qancha predzakazlarga harakat qilyaptilar, bir qancha mamlakatlarda buni qurilishi uchun. Plus mana haqiqatan sizga mashhursini psixologicheski tarafdan ko'rsatmoqchi edim. Agar masalan Yunitskiyda maqsad kichkina bo'lganda, mana hozirdagi tepadagi rasmda ko'ryapsiz-da, maqsad kichkina bo'lsa birorta muammo paydo bo'lsa, birorta to'siq paydo bo'lsa, u o'sha maqsadini bekitadi. Odamlar uje e'tiborini to'siqqa e'tibor beradi. Vay, shunaqa qiyin ekan. Endi qanday eplay olaman? Nima bo'ladi? Masalan-da, поэтому haqiqatan agar sizning maqsadingiz kichkina bo'lsa, tayyor bo'linglar, uni yo'lda
пайда бўлган тўсиқлари, уни йўлда пайда бўлган муаммоларини ўша кичкина мақсадингизни бекитади, тўсиқ бўлади. И сиз уни кўринмайсиз. Агар Анатолий Юницкийда мақсад кичкина бўлганда, шунча йўл давомида шунака даражагача эришмасди. Шунака даражагача ривожланмасди, лойиҳасини ҳам каталлаштирмасди. Поэтому албатта энг биринчисини тавсия, олдинги вебинарларда ҳам сизга айтганман, қачон биз мақсадларни кўп қўйиш, уни шартларини, қандай қилиб мақсадларни ечилса бўлар экан-да, буни ҳақида олдинги вебинарларда гаплашганмиз. Буни ҳақиқатдан қачон мақсадингизни катта кўп қўяпсиз, глобальный кўп қўяпсиз, бир неча йилга, бир қанча одамларга фойдасини келтирдигонини, мақсадини кўп қўяпсиз, бир қанча томонлама ўзингиз ҳаётингизни, бошқа одамларнинг ҳаётларини ўзгартирдигонини каттароқ мақсад қўяпсиз, мана шу пастдаги расмни кўрсангиз, тўсиқлар бўлса ҳам, муаммолар бўлса ҳам, баробир уни орқасидан ўзингизнинг мақсадингизни кўраверасиз. И буни ҳақида ойлаверib, mana yana yechimini qidirib, yo'lini davomisini qilasiz, taslim bo'lmaysizlar. Maqsadini kichkina bo'lsa, erishmaysizlar. Shuning uchun mana qachon sizga mashu Anatoliy Yunitskiyni rasmini ko'p qo'ydim, uni haqiqatan mana chatida yozib qo'yinglar. Uni maqsadini 40 yil oldin, mana 10 yil oldin, 7 yil oldin kichkina edimikin, katta edimikin? Bir qancha to'siqlar masalan bilasiz-da, ko'ryapsizlar, bir qancha to'siqlar bor. Mana o'tgan yil degancha qiyin edi, lekin Skyway to'xtamasdan rivojlanyapti, o'zini yo'lini ko'ryapti. Mana haqiqatan mana katta mana yozyapsizlar chatida. Mana katta maqsadingiz xuddi shunaqa o'zingiz hayotingizda ham. А майли институтга кирай, а майли институт битирай, а майли қани турмушга чиқай, а қани маша нима нарсасини қилай деб, ёки бирорта маълум бир дейлик 1000 долларли дараматига чиқай, ёки нимадир шунака. Холас, сиз кичкина мақсад кўп қўйсангиз, тайёр бўлинглар, узоқ муддатга кета олмайди ва анча юлда тусиқларни бунга тусиқ ҳал қилиш, халақт берадилар. Kattaroq maqsad qo'ysangiz, masalan, faqat institutga kirish emas, siz o'zingiz mahoratini, ko'nikmalarini, malakalarini, bilimlarini butunlay ochishi uchun, hayotida bir qancha afzalliklarni ko'rishi uchun, o'zini ham har tomonlama ko'rsatishi uchun, va shu institut bitirgandan keyin qanaqa ishga chiqasiz, qanaqa g'oya loyihasini amalga oshirtirasiz, buni haqida uzoqroq ko'rish kerak. Masalan, kimdir ingliz tilini o'rganish boshlanyaptilar, bilasizlar-da, birinchi mutaxassisligim ingliz tilinida, o'qituvchiman, tarjimoniyam. Osha uchun qachon siz masalan ingliz tilini o'rganishga maqsad qo'yib qo'yapsiz, faqat institutga kirish uchun maqsad qo'yapsiz, yoki ota-onalar men bilan xursand bo'lishi uchun, yoki mana birorta loyihasini yutuq olishi uchun, yoki birorta chet davlatlarga borishi uchun. Kichkinaroq maqsad o'zingizga ko'p qo'ysangiz, kichkinaroq maqsad ancha ko'p to'siqlari bilan uchrashadi va o'sha uchun tezroq taslim bo'lasizlar. Poyato masalan qachon siz masalan ingliz tilini hayotimda foydalanishi uchun bir qancha chet davlatlarga borishim uchun mana hozir Skywayda kim ingliz tilini biladi, ledokol programma bor, unda qatnashishi mumkin. Demak, butun dunyodan ingliz tiliga pradigo mamlakatlardan o'zingiz komandangizga a'zolarni qo'shilsa bo'lar ekan, ingliz tili biladiganlarga. A buni orqali o'zingizga bir qancha komandangizni kengaytirasiz. Bir qancha imkoniyat bo'ladi butun dunyoda do'stlarni, hamkorlarni o'sha yangilashtirishini-da, ertangiga ularga mehmonga borasiz deylik, mana viza olasiz deylik-da. Undan tashqari xalqaro biznes ular bilan mana tutasiz, qilasiz. Xolos, mana buyukroq ingliz tilini maqsadini ko'p qo'ysangiz, deylik, tezroq o'rganasiz. Xuddi shunaqa biznes ochsangiz. Masalan, kichkina biznes ochaychi deb, sartaroshxona, do'konmiki, dorixona masalan-da, stomatologiya masalan, parikmaxerskada qanaqadir biznes ochaychi deb, faqat maqsad
pul topish uchun tirikchilik qilishi uchun mashu ko'chadagi odamlarga foydasini ko'rsatishi uchun deyiluda mana ularda yo'q mana hozir men buni qilaychi deb masalan qo'ysangiz bu halim kichkina maqsad haligini mashu ko'rsatilgan rasmini da mashusini kichkina maqsad o'sha uchun bir qancha to'siqlar paydo bo'lsa hakimiyat tarafdan qo'shnilar tarafdan moliyaviy tarafdanmi и уже все taslim bo'lasiz pul yo'qku mayli buni biznes hozircha ochmayman ой imkon yo'qku vaqtim yo'qku vaqt ham foydalanish uchun hammasi ulgurishi uchun bu ham oxirida sirlarini ham aytaman kichkina hikoya qilib shuning uchun chiqib ketmanglar ertaroq oxirgigacha qatnashinglar bu atigi bir soat vebinarini o'zingizga bir soat vaqtini ayanmay bu tarafdan ancha hayotingizni ham o'zgaradi ishonaman umid qilyapmanda поэтому vaqt haqida vaqt yo'q deganlarga ham alohida gap bo'ladi muammolari ko'p uni yechimi haqida ham hozir yaqinlashyapmiz buni haqida ham gap ketarkan qanday qilib muammolarni yechsa bo'larkanda va o'sha mana hozir sizga maqsad haqida aytyapman eng birinchisini muammolar to'siqlar hayotingizda sizga xalaqit bermasligi uchun sizni maqsadga sari yurganini to'siq bo'lmasligi uchun yurishini xalaqit bermasligi uchun maqsadingiz kattaroq bo'lishi kerak masalan любой biznes ham ochsangiz shu biznes ochganini orqali o'zimga qanday foydasi bo'ladi moliyaviy puldan tashqari qanday qilib o'zimni ko'nikmalar malakalar bilimlarini foydalanaman qanday qilib shu yo'l orqali savob ish qilaman qanday qilib odamlarga bu foydasini olib keltiradi har tomonlama o'ylayverib kattaroq qilib faqat masalan bu ko'chada emas bu mahallada emas shaharlar orasida mamlakat orasida kelajakda o'zim uchun qarindoshlarim uchun do'stlarim uchun aholi uchun kelajagi uchun bu qanaqa maqsadini amalga oshirsam o'shasini foydasini tegadi sartaroshxona bo'lsa ham sal uzoqroq qarab turib bir qancha chiroyli zo'r sartaroshxona ochmoqchiman eng zamonaviy masterlar chaqirmoqchiman stomatologiya bo'lsa demak eng sifatli o'sha narxlarni qulay lekin haqiqatdan odamlarga har tomonlama xizmat bilan yaxshiroq ko'rsataman deb har tomonlama buni o'zingizni uchun maqsad qilib qo'yib kattaroq uni qilib тогда sizga to'siqlarni hayotida uncha ko'p uchrashmaydilar mana Anatoliy Yunitskiy 40 yildan beri ancha bitta maqsadini globalniy maqsadini bilan yurib shuning uchun hech qanday to'siqlarga qaramasdan buni davomisini qilyaptida поэтому agar siz skywayga ham kirib faqat o'shasini mayli hech bo'lmasa o'zimga investitsiya qilay deb sal kattaroq maqsadini qo'ying mana kichkina bugun paket oldingiz nima qilsam bo'larkan yana boshqacha paket kattaroq paket olsam bo'larkan nima qilsa bo'larkan o'zimni komandamni rivojlantirsam 10 ta kishilarga buni yetkazib bersam ularga ham yaxshi kelajakda bo'ladi o'zimga ham yaxshi bo'ladi hammani komanda kengaytirib lider emas hech bo'lmasam ekspertgacha ko'tarishim uchun nima qilsam bo'larkan sal kattaroq maqsadlarni ko'p qo'yinglar masalan тем более bilasizlar ekspertlarga top ekspertlarga sky ekspertlarga $2000 atrofida oyligini beryapti bonus lardan tashqari masalan bonuslar и так bir qancha ming dollar и еще mana oyligini qo'shimcha sizga skywayda olasizlar yaxshimikin mana bir qancha biznes qo'shimchalarini ochsa bo'larkan shuning uchun kattaroq o'zingiz uchun maqsadini ko'p qo'ysangiz to'siqlarni ko'rinmaydida maqsad kattaroq bo'lsa yana bitta narsa да mana muammolar haqida gaplashamiz mana tasavvur qilingda siz uyingizga ishdan qaytyapsiz да eshigingiz tagida sher yotyapti вот такой sher tinch lekin qo'rqitadigan да mana ko'pchilik odamlarda haqiqatdan hayot muammolari har kunlik muammolari bu не просто тусык qo'rqitadigan tusiq bo'lyapti o'sha ular uni ko'rib vay dod endi nima qilaman vay dod masalan o'qituvchilik paytida bo'lganda oy komissiya kelyapti endi nima qilaman deb vay dod xuddi mana как будто бы уже hayot tugayapti shunaqa bo'ladi juda katta maqsadini o'shasini да o'sha hech bo'lmasa chatida biror narsa yozyapsiz ko'ryapman tinglayapsizmi да o'sha eshityapsizmi yoki uxlab qoldingizmi xolos eshigingiz tagida shunaqa katta muammoyingiz yotsa
Ko'pchilik odamlarda qanaqa reaksiyalar bor? Вот o'z aslida nima muammolar bilan ko'pchilik qilishi mumkin? Вот shunaqa muammo eshigingiz tagida yotsa, mana yotyapti, turyapti, sizni qo'rqityapti. Siz uni tiqilib qolib ko'ryapsiz. Demak, nima qilsa bo'lar ekan? Ko'pchilik odamlar muammo hayotda paydo bo'lsa, har xil muammolarida ular nima qilyaptilar o'sha muammolari bilan? Qo'rqib qochyapti, da? Bitta yo'nalish muammoni yechilish o'rnida qochyaptilar. Da, masalan, xuddi shunaqa Skywayga pulini tiklay, yo'q, puli yo'q deb, o'y katta pul, o'y kerak emas. Yoki hozirdagi ish sizga yoqmaydi, ishini almashtiring, boshqa ishga o'ting, yaxshiroq vaqt e'tibor o'zingizga vaqt yetadigonini ko'proq o'sha o'ylab beradigonini. Yo'q, qanday qilib ishini, yangi ishini qanday hozir topsa bo'lar ekan, befoyda bo'lmaydi. Undan ko'ra o'sha sana nimadir hech narsa qila olmay yuraveray deydi-da, qochyapti. Ka budda bu ishi все, muammo yo'q deb. Muammo halam turibdi, uyingizga kira olmaysiz. Uyingizni eshikdagida shunaqa muammo yotyapti, shunaqa sher yotyapti. Demak, kimdir qochyapti muammolardan. Kimdir e'tibor bermasligiga harakat qilyapti. A, mayli, e'tibor bor, lekin mana, a, xo'p, mayli, sher eshikdagida yotsa, men deraza orqali kiraman uyimga. Qachongacha shunaqa yuraverasiz? Sher qachondir ko'rni ochsa, kerak bo'lsa deraza oldiga ham yetib keladi, sizni topaveradi. Kattalashtirib, undan ham jag'il chiqarib. Ko'pchilik odamlar xuddi shunaqa, a mayli, hech bo'lmasa muammosini shunday qilib mana ahqa-baqqa o'sha yurib, ну, bor, turibdi, bilaman. Mana xuddi shunaqa odamlarda salomatligi bilan shunaqa bo'lyapti-da. Bosh og'riydi, davleniya ko'tarildi, yurak bezida qilitdi, bel og'riydi. A mayli, chidasay bo'laveradi, uzr kutini kusib yursa bo'laveradi, hozir boshqa muammolarini yechilishim kerak, o'ylamni bo'qish kerak, ishlashim kerak, kudalarim bilan kelishim kerak, bolalarimga to'y o'tkazishim kerak, institutga kirishim kerak, o'sha uchun salomatlikka e'tibor bermaydi. Mana eshikdagida sher yotyapti, deraza orqali o'zi uyga kiritdi. Muammo yechilmayapti, turibdi. Sekin, mana kattalashish guncha. Xuddi shunaqa, mana bilib olinglar, salomatligingizda ham sizga qo'shimchasini, narsalarni. Agar yuragingiz bezada qilatdi, o'zingizdami, opa-dalaringizdami, qarindoshlardami, tanishlardami, yurak og'riganini qachon og'riydi? Qachon siz o'zingizga ota ko'p mayli aytyapsiz? Qachon siz o'zingizni sevmay yuryapsiz? Qachon siz o'zingizni og'irgi joyda ko'p qo'yapsiz? Ruhingiz og'riydi, dilingiz o'sha uchun og'riydi. Agar siz, masalan, qaynanangiz uchun, qaysingilingiz uchun, dadangiz uchun, onangiz uchun, boshligingiz uchun, o'qituvchingiz uchun, masalan, turmush o'rtog'ingiz uchun xo'p mayli aytyapsiz, o'zingiz boshqa narsasini o'zingiz uchun xohladingiz, lekin xo'p mayli deb ular aytganini qilsiz, masalan, yoki ular xohlaganini o'sha yo'lida yuribsiz, yuragingiz albatta og'riydi. O'zingizni, demak, bosyapsiz-da, buni o'sha ruhingiz ko'tarolmaydi. Agar masalan, belingiz og'riydi-da, ayniqsa kimdir o'sha grijagacha bo'lyaptilar. Bel og'riganini eng birinchisini sabab pul haqida o'ta ko'p xavotirlanasiz. Ikkinchisini sabab kelajak haqida o'ta ko'p xavotirlanyapsiz. Uchinchisini sababini shaxsiy chegarasini bosishni yo'qoyapsiz. Masalan, deylik, mana qaysingil taxtalatmasdan sizni xonangizga kirsa, yoki qaynanangiz sizga mashu siz ota-onalarga bormoqchisiz, u sizga yo'q aytyapti, bugun qolaverasiz deb. Yoki ota-onalar sizga mana siz bu institutga topshirmoqchisiz, ular sizga bunga institutga topshirasiz deb. Yoki bunga sevishganlarni erga tegmaysiz, yoki o'sha xotinga olmaysiz, mashinakaga to'y qilasiz deb. Bu shaxsiy chegarasini bosishini, hatto ko'ylaklarini yoki prichoskalarini, mana shaxsiy chegarasini bosilgan bo'lsa, yoki sizni turmush rafiqangiz sizga xiyonat qilsa, masalan, siz iloji bo'yicha, iloji yo'q, mana mayli, deraza orqali kiraveraman. Bilasiz, u xiyonat qiladi. Bilasiz, ikkinchi xotin topdi. Bilasiz, nimadir o'sha qiladi deb. A, xo'p, mayli, deraza orqali chidab, kabutta hech narsa bo'lmayapti deb yuribsiz. I mana pul haqida xavotirlanish, kelajak haqida xavotirlanish mana bel og'rig'ini chaqiradi. Davleniya, mana kimda davleniya bor ko'taradi. Qachon odam o'zini bosyapti? Mana qon bosimi deyapti-ku, bu xuddi shunaqa.
Odam hiç kaçan davleniyeden kurtulmaydı, agar uzunu bos yaptı. Mesela iş yokmaydı, ilacı yok, oylamda bokuşum için, karzım kurtuluşum için, kredit bükütüşüm için bu işten yana bir neçe vaktlardan şoğulanışım kerak. Yoki pensiya geçe ozgini vaktları koldu, mayli uzunu bosu, bor yaptı. Yoki uşa işte boşlik yokmaydı, yoki uşa ukuşta ukuş yokmaydı, yoki uşa şarayeti de yaşagen şarayeti de, ya uşa şarayet yokmaydı. Leki uzunu bosu, kutunu kısıp utaraman deyip, çidaymın deyip, bana işikke kırgende muamma turuptu, uşarda ilocu yok kırışını, iç işini korakat kalmaydı, oyla vermaydı, kurk yaptı. A mayli direze orkali kıra ama bu orkali uzunu bos yaptı, davleniye kuturuttu. Поэтому agar sizda, yoki tanışlarınızda davleniye bor, yoki bel ağrıları bor, yoki yürek sıkılı yaptı, bu uşasını en birincisini uzunuz bana itibar birinler. Hakikaten şu odumlarını nima hakkında kuprok taşvişleri gamlarını bor, uşa üçün bana muamalarını barbir davam bul yaptı. Hiç kandai doğru moru kasalxona yordam bermaydılar. Şer hotununu ham çakırıp oldu, webinarge kırıp sizni kurdum, bosıp pasaydı. Yaşı hursan. Ana hakikaten. Dima hot orkali kırsa ham buladı, Santa Claus singari. Harasho, lekin mana kırış, vat mana koçiş bitti yönelişimdi. Dereza orkali kırış, dima hot orkali kırış, işik orkali uşa muamu turuptu ki bu haliyem nima degenini muamu ne yeçilişmez. Просто момосыге итибор бермаслигини. Баробир буни орқали момо ечилмайди-ку. Яна нима бўлиши мумкин? Дейлюк, вообще уша уйга кирмасдан танишларда яшаш, масалан, ё ҳозир шерим уша ерда ётяпти, мен уша уйимга кира олмаяпман, ҳеч бўлмаса сизда яшайчи. Худди шунака мана анча кўп қизлари турмушга чиққандан кейин ўзи қайнана билан, қайсингил билан, эри билан буни ҳал қилинмайди. Ona oldiga borib, xafa bo'lib, yig'lab, siqilib, o'zgina yashayveradi. Keyin qani balki sher o'zi ketib qoldi, balki muammo o'zi yechib qoldi, qaytishga harakat qilyaptilar. Da masalan. Поэтому haqiqatan bu ham kimdir de shunaqa yo'nalishini foydalanishir bolasini ham chaqiribdi-da. Xo'p. Shuning uchun nima demoqchiman? Mana uzi momosini yechish kerak. Hech bo'lmasam nima qilsa bo'larkin, mana shu sherini yo'qotish. O'zingizni kuchi yetmaydi, lekin o'ylaverib, da nima qilsam bo'larkin, uyimga kirishim kerak, yashashim kerak. Bu mening uyim, haqlari yo'q buni hal qilishiga, masalan, tusi qilishiga deb nima qilsam bo'larkin. Da, demak, qochmasdan, e'tibor bermasdan gapmas. Yechish kerak. Masalan, hech bo'lmasam MCS chaqirish, yana kimdir hayvonot bog'idan o'sha dressirovchilarni nimadir chaqirish, xolos, biror narsa qilib, uni keyin dori qilish, mana faqat qilib, uxlab qoldi, uni olib ketdi, siz xotirjam endi har kuni uyingizga kirasiz. Muammo endi yo'q bo'lib qoldi, chunki siz uni yechtingiz. Ko'pchilik odamlar esa nimaga buni yechmayapti? Chunki qo'rqish juda kuchli bo'lyapti. Yana bitta narsa bilib olinglar. Uchta holatida bo'lsangiz, uchta kayfiyatida bo'lsangiz, o'sha paytda hech qachon hech qanday qaror qilmayam i birorta muammosini yechishiga даже sinab ko'rmayman. Chunki befoyda bo'ladi, tezkor natija berishi mumkin bo'ladi, keyin afsuslanasiz. Qanaqa bu uchta holatini aytaymi? Uchta holatida muammosini yechishiga sal suriling, uni qilmasdan. Vot avvalo holatini to'g'rilash kerak, keyin o'sha o'ziga qaytishi kerak. Keyin mana o'zim kursimda qatnashganlar, ko'pchilik buni bilindilar-da, qanaqa uchta holatlarini. Ko'pchilik o'shasini uchta holatini bilmasdan muammosini yechishiga harakat qilyaptilar, keyin hayron bo'lyaptilar, nimaga shunaqa bo'lib qoldi deb masalan-da, afsuslanyapti, "Ya shunday qilmasligim kerak edi, yoki buni aytmasligim kerak edi, yoki vot takoy qilishim kerak edi." Afsuslanish ko'p bo'lyapti. Nima uchun? Chunki muammolar ko'pchilik odamlarni mana qo'rqadi-da. Demak, qo'rquv bo'lsa, muammo yechilish befoyda. Qo'rquv sizga tusiq bo'ladi. Qo'rquv sizning ko'zlarini, quloqlarini bekitadi, faqat vaydor shunaqa bo'ladi. Masalan, shuning uchun avvalo o'ziga holatiga kelish kerak, tinchlashish kerak, keyin endi nima qilsam bo'larkin deb o'ylab turishingiz kerak. Bu birinchisini. Ikkinchi holatini qachon? Demak, qo'rquv bo'lsa, muammosini yechish befoyda. Qachon yana? Jahlingiz chiqsa.
tasavvur qiling, nimaga juda ko'p odamlar mana jinoyatlar aynan jahl paytda hal qilinyapti. Turmush o'rtog'i jahl chiqqanda, xotinunga biror narsa deganda, u o'zini ushla olmadi, uni urdi yoki yana nimadir qildi-da, toba qildi, PVB. Lekin haqiqatan janjal paytda muammosini yechish befoyda. Jahl odamga ham ko'zlarini, quloqlarini, dilini ham, aqlini ham bekitadi. Shuning uchun avvalo o'ziga kelib olishi kerak, i o'sha keyin o'sha tinch ahvolda endi nima qilsam bo'larkin deb o'ylayverib qarorini, yechimini topsa bo'larkin. Поэтому qo'rquv bo'lsa, jahl bo'lsa, hech qanday qaror qilmay, muammosini o'sha paytda hal qilinmaysiz-da. Eng birinchisini vazifa o'zini tinchlashish. И o'sha siqilish bo'lsa, bu ham befoyda. Siqilish bu vibratsiya bo'lsa, mana deylik, bir qancha qavatlarni, bir qancha darajalarni vibratsiyalari bor, kayfiyatlari bor. Mana shu teparoq bo'lsa, bu jannatga yaqin, baxtli, o'sha вообще boy, tinch o'sha narsasini deb. Pastda qavatlarda уже bu past vibratsiyada siqilish, jahl, hasadchilik, nimadir o'sha yana xafalik, da, mana shu sana pastda hukm qilishini, da, bu pastda yuradigan vibratsiyasida o'sha yerda boylik, salomatlik, baxt yurmaydi, sevgi yurmaydi, tinchlik yurmaydi. Faqat yomonligini, da, bu уже toba qildim, dozovga yaqinroq o'sha narsasini ketadigan, muammolarni ko'proq chaqiradigan qavatlarni. Poytaxt xuddi saqlansin, da, o'sha sana pastda vibratsiyada yurmasligingiz uchun sekin-sekin tepaga vibratsiyaga chiqishiga harakat qilishingiz kerak. Va agar siqilishga tushdingiz, pastga tushdingiz, qanday qilib past darajasida muammosini yechasiz? Tushunyapsizmi? Agar pastdan muammosiga qarasangiz, u sizga kattaroq ko'rinadi. Undan ham yechilmaysiz, undan ham taslim bo'lasizlar. Qachon esa siz tepaga chiqishiga, liftga o'tirib, hech bo'lmasa zinapoyada sekin-sekin tepaga ko'tarib chiqsangiz, muammosiga tepadan qarasangiz, u kichkinaroq ko'rinadi va hal qilsa bo'lar ekan. Tushunyapsizmi? Poytaxtimiz qachon mana shu uchta holatlarida bulasiz, qo'rquv, jahl, siqilish, da, tushkunlik, shu ahvolda, shu holatida muammosini yechish befoyda. Eng birinchisini o'zingizni tinchlashtirish kerak. Ammo bosmasdan, "Всё, men qo'rqmayman, endi qo'rqmayman, qo'rqmayman. Yo, siqilmayman, siqilmayman." Yo'q, bo'lmaydi. Yoki qo'rqmayman, qo'rqmayman, bo'lmaydi. Bu yana o'zingizni bosyapsiz, "Xo'p, mayli" deb aytyapsiz, kabutta hech narsa bo'lmayapti. Mana shir eshik tagida yotyapti, eshik orqali kirasiz. Bu kayfiyat bilan ham xuddi shunaqa bo'lyapti. Yo'q. O'zingizga haqiqatan tan olishingiz kerak, qabul qilishingiz kerak. Ha, haqiqatan qo'rqdim, yoki ha, haqiqatan jahli chiqdim, yoki ha, haqiqatan tushkunlik tushib qoldim, chunki nima qilsam bilmayapman-da, o'sha taslim bo'lishiga ham yaqinlashyapman. Ha, haqiqatan shu ahvoldaman. Mana shu ha tan olganingizdan keyin e'tibor berasiz, уже sizni holatini sekin-sekin yaxshilashish boshlanadi. Bu birinchisini. Ikkinchisini soatiga qarab aytaverasiz. Xo'p, hozir qo'rqyapmanmi? O'zim qo'rquvimga mana 15 minut, 15 daqiqa beryapman. Yoki jahli chiqyapmanmi? O'sha o'zim jahlimga 2 soat beryapman. O'sha 2 soat ichida meni tegmay ham, o'zim ham o'shasini hech narsa qila olmayman, faqat jahli chiqaman deb o'zimga 2 soat beryapman deb. Shu gap aytganingizdan keyin siz o'zingizning kayfiyatingizni boshqarish boshlaysiz. U sizni boshqarmaydi endi, siz uni boshqarish boshlaysiz. Bu ham o'sha ikkinchi ta'sir qiladi sizni ahvolingizga normalni tushishingiz uchun i kayfiyatingiz sekin-sekin o'z ahvoliga kelishingiz uchun. Qarasangiz, 2 soat ham hali o'tmasdan, 10 minut ham o'tmasdan sekin-sekin o'zi tinchlaysiz. Eng birinchisini mana mana shu kayfiyatlari bilan narsasini plus albatta nimaga aytyaptilar? Jahl chiqsangiz yoki qo'rqsangiz chuqur nafasini ol. Jahl va qo'rquv bu adrenalinini ichida kuchaytirganini, ko'paytirganini, da, adrenalin shakllantirishini. O'sha masalan, qachon odam mana sherni ko'rsa, конечно, eng birinchisini qo'rqib nima qilishi kerak? Qochish. Nima uchun adrenalin chiqyapti? Yugurishiga kuch-quvvat paydo bo'lishi uchun. Ko'pchilik odamlar qo'rqsa, muammosini paydo bo'lsa, siqilsa yoki jahli chiqarsa, hech qayerga qochmaydi, yugurmaydi-ku. Hech bo'lmasa begovoy daroshkada ham tursangiz, yugursangiz mayli bo'lardi. Shunaqa qilmayapti-ku. И o'sha uchun mana shu adrenalin уже boshiga urib, уже yurakka urib, и вот вот такой уже ахволда, уже nima qilishni ham bilmaydilar-ki, nimaga shunaqa qildim, o'zimda bo'lmasdim deb, уже bu o'zim qildim ekan deb hayron bo'lyapsizlar. Chunki haqiqatda adrenalin tusiq bo'ldi. Shuning uchun 3-sini tavsiyasini chuqur nafas olsangiz,
Унгача санап, секин-секин уша нафас чыкарсаңыз, 3-4-5 марта шундай кылсаңыз, мана секин-секин адреналин мигдорыны кон ичида, коныңыз ичида камайды. Камайгандан кийин узуңуз тынчроо халатыга кайтасыз. И секин-секин шу халатыда уже уз устуда ушлап, ишлап, да, лифтке отурып, сал кафетыны кутарып, а хакиката шума, момо пайда болды, инде уны ичиш үчүн эмне кылсам болор экен деп ойлой бересиз. Уже тынч халатыда. А качан куркуп, жахыл, сыкылыш бор, бу пайтта бефойда. Демак, машу учтасыны халатыда момосун ичилмай, абалы узу халатыга, тынч халатыга кайтышка харакат кылый. Кандай кылып да, биринчисини ха деп танылыш, хакикаттан курк япмы, жок жагыл чыкпайбы, жок сыкыл япмы, масалы жок хаватырлан япмы да тан олыш, а хакикаттан ишиктеги де шер йот япты. Бор кур япмы, да, масалы. Экинчисини уша узыңызда вакытларыңызны берип, узыңызны бош кафетаны бошкарыш бошлайсыз, да? Узыңызны пультыны көлүңүзгө алып, кафетларыңыздан. Ва үчүнчүсүнү мана чукур нафасу, хиж болмаса оды услубларын машу синап көрүн, наргиса пар качан жагылы чыкасыз, жоки куркасыз, жоки сыкылыш бошлайсыз. Масала узыга низбата рахмы кылып, масала хаётиге, а момоларга. Бу эң биринчисин шуну кылыйк. Буну тынчлаштыңыз, ким момосуга ичишиге жетип келиши мүмкүн. Бу кандай кылып, я мисал кечирок айтаман. Хоп, яна битта нерсесине. Ага, муамоңыз шундай ям көрүнүшү мүмкүн, айтып кояй. Ким бунга хайрон болду, каны чатыга жазып коюнчу. Находки муамо шунака турушу мүмкүн, чыроолу болушу мүмкүн деп, кандай кылып шу муамо болушу мүмкүн? Чыроолу ваза ку. Ингил. Гүл солса болот го. Йо, гүл бор. Дейлүк тасавур кылыйын, гүл ям бор, суу ям бор, хаммысыны, да? Муамого окшамайды ку, тыгрымы? Ошон битта хикоя ям айтаман, да? Битта мечетьте, ошо Кытайча мечеть, да, немедир дейлади. Домля бороды, да, ва карадыгон назаратчи бороды, да, как бошлик бороды. Хал кылыдыгон одом бу момо бульса, сындырыш керак. Хоп, Салахиддин. Хоп, демак, Саид Мурод Давлатовны китобыны укыдыңгыз. Бірге олдык, да, эсласаңгыз. Рус тілі да бульса, харакат кылдыңгыз укышыга. Хоп, енді өзбек тілден балкеше язылганлар, оша, хоп, каны? Вазада момоны көрүш керекми? Мен боя кошулдум. Ага. Хоп. Энди, хоп, мана караң. Демак, битта мечетьте домля бороду, шогирдлар бороду и уша асосий хал кылдыгон инсон бороду, да, бошлик. Алас бошлик өлүп калгандан кийин уну орун босары, уну орунунда жаңгысын кылыш керек эди, жаңгысын топуш керек эди шогирдлар арасында. Ошо үчүн домля хамма шогирдларын чакырып айтып коюпту. Мына ушу бошлиги утуп калганы үчүн азыр уну орнунда жаңгысын сиздер арасында тандашым керек. Мен сизге муамосун куп коюман и мана ким уну ичади, уша бошлик буп кетади деп. И машу чыроолу ваза куп койду. Ичиде атыр гүл солду, суф солду, чыроолу-чыроолу вазасын. Бундан эми чыроолу, машу арасындагы чыроолу. И ушасын шогиртларга мана куп коюп айтып, мана муамоңуз. И хама шогиртлар жетип келип, шунака чыроолу ваза, шунака чыроолу атыр гүл ушарга солуп, мана чыроолу көрүнүпту, шунака чыроолу гүлдөр жазылганлар, чизилганлар, шунака чыроолу манзарасын көрсөтүлгөндөр, узу шунака нозик-нозик чизилгендерин, шунака ажайып вазасын кандай кылып момосун бөлүшүнки, хайрон болуп, айланып жүрүп, жүрүп, хавас кылып, да, ушу махлио кылып, да, этот вау, вау, деп, масалан. Факат биттесіні шогырт, ол деге борып, куша вазысыны олып, сындырды.
Хама шогуртлар хайрон бүлүп, вай до деп, кандай кылып кылдыңыз, жиннимисан деп, масалан, уша домляйса айтыпты, мана машу шогурт бошлик буп кетади. Нима үчүн шунака? Ха-ха деп жазыпсызлар чатыда. Нима үчүн шунака? Көпчүлүк адамдарда муамоям чиройлуу көрүнөдү. Уша үчүн майли чидаса булаверди. Масалан, о деймисол. Иш сизге ишта ойлик жокмайды. Кичкина ичиде тилла бороду синдирмаса чыкмасты. Да, буну я билиш. Йо, гап эмес. Муамосу айттымбы? Бу муамо деп. Муамого хавас кылыш керекми? Махлио кылыш керекми? Йоки хал кылышы керекми? Туруптымы? Демак, муамо болса, аны синдириш керек, ичиш керек. Канака чиройлу көрүнсө хам. Канака маззали болса хам. Мана уша көпчүлүк мисалан дейлик, иште ишласа, иш жокмайды, бошлик жокмайды, кәсіпдошлар жокмайды. Ойлик ям кичкене жокмайды. Лекин майли уйым жанымда ку, яки майли ойлик кичкене болса ям, лекин мунтазам равиште келипти ку деп. Инде майли чидаса буля береди, башкаларда вообще иш жок ку деп. Узы аслыда жокмайдымы иш, ойлик жокмайды, шунча көп вакыт кетмайды, куват кетипти, асап кетипти да, рухыңыз огырыйды, уже давление бор, жүрөк огырыйды, мисалы, хали майли майли айтыпсыз. Муамомы? Чиройлу көрүнсө хам, зато нормальный хар ой берипти ойлигини деп. Йоки уйымда жанында булутту. А болду, уйыңыз жанында башка ишлер жокмы экен? Кыдырса булардыку деп. Масалан, йоки каттарок ойлигини кыдырса булармы экен? Йоки жокдугун ишин кыдырса булардымы экен деп. Ошо үчүн шунака. Йоки дейлик, турмуш уртоглары арасында бир-бирини фарзандлар үчүн чыдайды. Йоки мисалы ири хыянат кылды, хотунуну Олдыга борып, согаларны берип, майли-майли кийин кылмайман, майли-майли кичорин якшака кыла берин деп билесиз, кухайот шунака ту-ту-ту. Ухоп, майли, кечумасам, боларны фарзандын бокады, мана уйларны таминлайды, узымда ишларым жок, эч нерсе жок, уйум жок. Хоп деп күтүнү кысып отурупту. Майли, зато эрим бор, башкаларда эри жок болсо кыйнаяпты, зато эрим бор деп. А у хыянат кылып, яки ичип, яки уруп, немедир кылыпты кыйнатыпты, зато эри бор деп, ушасына чыдап жүрүптү масалан. Масалан, яки дейлик, мана худди ушунака Skyway'да көпчүлүк адамдарда пулу бор чунтагда. Лекин улар машу Skyway'ге буну тиклаш, пайдаланыш, келечекте бой булуш орнунда, улар деп ойлайды, "Йо, азыр машу немедир чиройлугун нерсесин курдум, чиройлугун гилем курдум, яки чиройлугун идишин курдум, яки чиройлугун куйлак курдум, яки азыр усталарны чакырып уюмну жасатыпман" деп, холас пулуну, борлугун пулуну пайдасын үчүн эмес, муамосун ичиши үчүн эмес. У башка нерселерге тиклайды, улар момо ичилмайды. Зато мана ремонт бор, вау-вау-вау деп жүрө береди. Эрте индинге бу бары бир момосун ичилмайапты ку. А Skyway'ге пул тиклаганда момосун анча келечекте имкониятлар очиларды. Поэтому кандай чиройлу момоңуз көрүнсө хам, кандай уша сизге ичим топуш керек, эрте кыянат кылмайды. Буну хакыда тортушмайман да. Хоп, демокчуман да. Чиройлу момосуну турады. Мана көпчүлүк адамдарда я масалан, турмушуга кызыны бойвача эриге берипти масалан. Зато бой, зато уну хоттуржам исиклигида чиройлу хонада жашайды деп. А уну урыпты. Яки умума унга этибор бермайды. Яки атланы кечгече иште болуп, вообще унга даже михр курсатмайды да. У факат кайнана кайсингил менен атланы кечгече дейлик жанжалда отурупты деп. Муамо чиройлу көрүнүптү. Зато бойвача эриде турмушка чыкты, зато зор уша хохлаганын нерсесин бор. Ичидечи, кайфиятчы канака, рухи канака, дил канака, давление канака, хаят канака. Холас, муамосу бормы? Фарк жок шу муамо шерми, куркутадыгон, яки шунака чиройлу вазымы, муамосу ичиш керек. Момосыны ичмасаңыз, тураверады, тураверады, кийин узуны, захарыны барыбир курсата берады, да? Энди, кандай кылып ичиш? Айтып койдум да сизге мына.
uchta holatida hal qilinmaydi. Jahl, qo'rquv his qilish bo'lsa, o'sha holatidan tinchlashish kerak avvalo, o'zingizni tinchlashib, normalni tinch holatiga tushib, da borligi shukur deb, Xudoga minnatdorchilik bildirib, endi haqiqatan nima qilsam bo'larkin, bu muammosini yechishim uchun, da o'shasini mana mashu yo'lini foydalanish uchun. Yana bitta narsa. Agar siz o'zingiz muammoingizni deb, muammo deb aytyapsiz, u sizga yana hal qilmaydigan masalasiga aylanyapti. Undan ko'ra muammo so'zidan qoching. Muammo so'zi bor, moliyaviy muammom bor, pul muammom bor, salomatlik muammom bor demasligini, undan ko'ra hal qiladigan masalasi bor yoki vaqtinchalik qiyinchiligi bor. Bu sizga nima bo'ladi? Bu sizga sal eshigini ochiladi. Deylik, xuddi eshik bekitsa, baribir kichkina derazacha fortichka ochiq turaveradi. Hech bo'lmasa o'shani orqali ochiq havo kiraveradi, o'shadan ham chiqib ketsa bo'laveradi. Agar siz normal holatiga bo'lib, buni yechimini ko'rsangizda, uni yechimini ko'rishiga tayyor bo'lsangiz. Xolos. Demak, tinch holatida, minnatdorchilik holatida o'tirib, nima qilsam bo'larkin bu masalasini, bu vaqtinchalik qiyinchiligini, bu narsalardan chiqib ketishini yo'lini qidirishim uchun. И mana вот такой chizasiz. Oq varaqni olib, dumalogini chizib, ichida mana nima hal qilish kerak. Masalan, pul yo'q. Pul yo'q desangiz, bu haqiqatan muammoga aylanadi. Undan ko'ra nima kerak sizga? Deylik, mana Skywayga rasrochkaga oldingiz. Har oyma oy 100 dollar, 100 dollar tilaysiz. Doimo normalni ketganlar, faq aynan bu oyda nimadir qiyinchilik bo'ldi, uyda masalasi bo'ldimi deylik, to'y puy masalanda yoki kimdir kasal bo'ldi, uni davolanishga olib ketdingizda, PVB hududsa fansonda, yoki kimdir qarzga so'radi, o'z vaqtida qaytarmayapti masalanda, yoki oylik kichiktirdi deylik. Xolos. Pul muammo demasdan, sizga rasrochka uchun pul kerakmi? 100 dollar demak kerak. Xo'p, 100 dollar topishim uchun nima qilsam bo'larkin? Nima qilsa bo'larkin? Pul yo'q yozmasdan nima qilsam bo'larkin? Mana rasrochkani ko'tarishim uchun, to'planishim uchun, eplay olishim uchun. Yoki biznes ochmoqchimisiz, yana pul yo'q deb, yoki kredit bermayapti deb. Kredit bermayapti muammo? Yo'q. Aynan nima uchun ochmoqchisiz kredit biznes? Demak, biznes ochishim uchun nima qilsa bo'larkin? Nima qilsa bo'larkin? Biznes ochish uchun nima qanaqa yo'nalishlari, imkoniyatlari bor deb. O'shasini maqsadini. Biznes agar ish reja tuzdingiz, biznes ochish uchun deylik 5000 10000 kerak. Demak, 5000 10000 dollar topishim uchun nima qilsa bo'larkin? Yoki salomatligingiz buzuk deb, salomatligim yo'q yoki kasal deb yozmasdan, sog'lom bo'lishim uchun yoki davleniy normallashtirishim uchun, yuragim bezovta qilmasligi uchun nima qilsa bo'larkin? Xolos, любой masalasi, mana sevgilingiz haydaverdi masalan deb-da, aslida nima xohlaysiz? Sevgisini xohlaysiz-da, demak, uni bilan muloqotini chiroyli qilmoqchisiz yoki eri bilan urushdingiz. Xolos, chiroyli muloqotini, haligini, maligini, polonchi, molonchi bo'lishi uchun, tiklanishi uchun nima qilsa bo'larkin? Xolos, любой muammosini deb muammoga emas, muammodan savolga aylantirib, mana shu doira ichida yozasiz va 21 ta, kamida 21 ta uslublarni yozasiz. Jinnilikka o'xshaydigan, kulgili bo'lsa ham, qo'rqitadigan bo'lsa ham, любой yechimini nima qalangizga kelsa, mana telefon o'chirasiz, eshik bekitasiz, hech kim sizni xalaq bermasin. To'xtamasdan kamida yarim soat o'tirib, 21 ta vot takoy chizib, mana quyoshchaga o'xshab, hayot quyoshga aylansin deb, yorug', issiq, mazali bo'lsin deb, mana vot takoy quyoshcha chizing. Masalan, rasrochkaga to'lashim uchun nima qilsa bo'larkin? И вот такой yo'nalishlar. Demak, birinchisini oyligini bermayaptimi? Demak, boshliq oldiga borib, oyligini so'rash, talab qilish. Hech bo'lmasa sizga bersin, boshqalarga beradimi ki yo'qmi, ishingiz emas. Hech bo'lmasam sizga qarindoshingizdan qarzga olishi yoki qo'shimcha daromadini topib, birorta o'zingiz kunikmalar, malakalar, domlamisiz, vrachmisiz, hamshiramisiz, kimdirga masalan birorta o'zingiz xizmatini qo'shimcha ko'rsatib, mana sizga pul kelaveradi masalan. Yoki uyingizda biror narsa OLX'dan biror narsa sotishda aynan kerakligini puli topish uchun. Yoki
usta o'zingizdan nima qilsa bo'larkin deb birgalikda hal qilishda, masalan. Bir ortin yoki kimdirga bilan barter qilishda, masalan, siz unga biror narsasini qilasiz yoki berasiz, u sizga esa mashinaqa rasrochkaga to'laydi kimda masalan bor. Xolos. 20 bitta endi o'g'irlash ham desa bo'ladi, lekin bu halol emas, gap emas. Lekin vot nima ketyapti? Yozaverasiz, yozib. Kerakligini сразу keraksizligini, mana umuman yoqmaydigonini, kurkutdi degon halol bo'lmaydigonda uchirasiz. Qolganini nima qoldi? Eng yengilligini, eng tez bajaradigonini tanlaysiz i o'shadan bajarasiz. Qadam-ba-qadam. Har bittasini 21-dan ham shart bo'lmaydi masalan. Siz o'shasini bitta-ikkita o'zingizdan bog'liq qadamlarni bosish boshlaganingizdan keyin qo'yinot, farishtalar o'sha sizga kerakligini narsa o'zi jo'natadi. Kerakligini mablag' kerak bo'lsa yerda ham topasiz. $300. Kerakligini bo'lsa shunaqa bo'ladi. Ishonasizmi, ishonmaysizmi? Mana Said Murod Davlatov haqiqatdan kelganda uni treningini $100 edi. O'sha paytda men hammasini pulini, borligini pul, bir qancha pulini boshqa o'zim biznesimga tiklaganmanda qilganman. Haqiqatdan yo'lkiraga ham pul yo'q edi. A bizga mana bugun 50 ming so'm zo'rg'a topib qarzga olib 50 ming so'm topdi, masalan o'sha paytda, lekin narigi kuni $100 to'rt soatli trening uchun topmasam bo'lmaydi deb, nima qilsam bo'ladi deb o'ylayverib, o'sha kechki paytda yerda $300 topdik. Ishonasizmi, ishonmaysizmi? Bu sizniki. Mana vot haqiqatan Xudoga shukr, o'sha paytda mana vot Salohiddin men bilan birga o'sha o'tirdi. Men haqiqatan unga ham aytganman, "Если что, запасный вариант aytganman. Menga qarzga berib turasizmi? Men keyin sizga beraveraman" deb. U o'sha kuni kelib, Xudoga shukr, minnatdorman sizga Salohiddin. Mana qo'shimchasini o'sha million so'm ham olib keldi. Agar mabodo men kechki paytgacha pul topmasdim. Biz yerda topdik. Haqiqatan mana pul yerda yotmaydi. Mana haqiqatan Xudoga shukr, mana yechimi. Mana men yechimi o'yladim. Hijumasam tanishlarimdan qarzga so'rasam bo'ladimiki? I birdaniga borib, сразу so'radim. Mana birga o'tirdik. Hozir pul yo'q, bilaman mana shu muammo. Lekin bu muammo pul yo'q deb gap emas. Nima uchun pul kerak? Said Murod Davlatovda qatnashim uchun o'sha $100 kerak-da. Demak, $100 ertagagacha topishim uchun nima qilsam bo'larkin deb o'ylayverib, eng birinchisi xayolimga kelganda mana yonimda o'tirgan shogirdlarim, tanishlarim kim mana shu birgalikda qatnashdi, kim ham ertaga qatnashmoqchi bo'lsa, ulardan qarzga so'raychi, ular bermasa nargilardan so'rayman. Yana nimadir qilsam, срочно nima uydan sotsam bo'larkin, nima qilsam, o'ylayverib. Mana so'radim, u ha dedi. Kechki paytda mana shu pulini topib, olib narigi kuni mana ham vebinarda qatnashdim, ham как раз istagan kitoblarini oldim-da, bitta kitob $10 bo'lsa ham, Xudoga shukr, mana buni ham yetgan xohlaganman, mana qildim, eplab oldim. Shuning uchun siz Xudo mo'jizasiga hech qachon shubhalanmang. Xudo kuchi katta. Xudo mo'jizasini katta. Shuning uchun qachon siz Skyway'ga rasrochka olish o'rnida, yo'q, hozir $50 bor, $50 olay, bo'ldi. Undan ko'ra rasrochka oching, $50 bormiki, hech bo'lmasa $25 rasrochka ochib, masalanda $50 ikoyga oldindan to'lab, mana уже ikkita qadam bosdingiz-ku, nima qilay deb nargivalarda $25 alohida qo'shimchasini paydo bo'lishi uchun o'ylayverasiz i o'zingizni ko'nikmalar, malakalar, bilimlarni oshirtirib, kuchaytirib, undan ham o'sha olg'a yuraverasiz, hayratlanasiz, Xudo sizga yordam beradi, yo'llarni ochiladi. Sakray tarmoq paydo bo'ladi, sizni ushlab turadiganini Xudo farishtalarni jo'natadi. Haqiqatan tavakkalchilik ko'pchilik biznesmenlarni boy qildi. Nima uchun? Chunki ular o'ziga ishonib, Xudoga ishonib, mo'jizasiga ishonib va o'sha nima qilaychi deb, qanday sinab ko'raychi deb mana birinchi qadam bosyapti. Xuddi shunaqa yechimini yozgandan keyin, mana yechimini yozdingiz, qani buni qilsamchi, i mana уже muammo avtomatik yechilib, mana muammo demasdan hal qiladigan masalasi hal qilinadi. Da, sekretni ishga solib sizga aytganingiz. Ha, shunaqa. Tak. Doiraga muammoni yozib, qog'ozni yoqib yuborasiz, tamom. Yo'q, o'sha gap emas, o'shasini haqiqatan mana shu bitta ikkita qadamini bosib,
қоғанын уже хал қылады автоматически. Енді торге тор дүние, кенге кен дүние дейлады. Тор ұдамды сал көпірок қадамларыны босыш керап. Битта ектамас, учты тор тасына көрді. Лекен бәрі бір хал қылынады. Түшкінліктан, түшіштан көра, вайдо, шынака шер, ұтырыпты деп ұрныда. Йоке, вай, шынака чиролі вазысына қандай сіндір аман деп, не мақыл аман деп, ошке юналіш бор мекен деп, ұшысына. Хал қылыш ұрныда, машу, ечіш, Кират момасыны. Поэтому Skyway-ге мысалан, шуым көнет, бумаптымы, қаны ма шуым көнет фойдалана. Шу епла олмадыңыз ма, қаны бұны епла олай дейіп. Олас Skyway-ге шуынча елді бұмында уже бір қанча ем көнетлер топса бұларкен. Бір қанча адамлар келекті, деп, пулі юг деп, да, мысалан, Skyway-ге. А мысалан, қачан Skyway хакыда айткен сізге бірінші марта, о, учтору анча бөлді деп айтептілер. Анча бөлгенде, агар уша пайта пул йок демастан, нема қылсам бөләркен, хеч умасам уша минимальный нәрсесіні топшым үчін. Йоки 5 доллар, 5 доллар, хар хафта ажыратып койып, уже машу пайд кече сізде 100 доллар топланарды, 100 долларге уже тор ойге рассрочка олардыңыз, кичкенасын. Мен масына қазір бизнесмен хакыда айтмаяқмын, бизнесменлерді пул бульса, мана пул бор, фойдасыны көрсе, пақ-пақ тықланады, шубқаланы япты. Лекен хакиката Анатолий Юницкий айткан ку, мен бой вачаларыны, каторларыны кенгейтірмокчымын. Оды инсонларге, оды одомларге, камагал одомларге, бой бүлішіге, каторларге, кірішіге имкон бірмокчымын. Поэтому хакикаттан талабалар бор, пенсионерлар бор, копчілік одомлар кем хакикаттан орзу қылыттылар, лекен юналишіні көрмайдылар. Машу имконият беріп, халем шу имконият кен муамо деп айтадылар. Машу нарсасыны түшін тұр бірей, қандай бірге әлікті ям ұтырып тұрей, қайырдан қозыр, қамыда минималы расовочка кен, мана 50 долларли, қандай топсаңыз бұл аркен, қандай қылсаңыз бұл аркен, бірге әлікті машу саны керек бүлсе чизып, халқылы ұқырады, хакикеттан топса бұл аркен, қылса бұл аркен деп. Йок-йок, бақуана қылмастан. И яна биттен нәрсе. Айныкса кем айтыпты вақт йок, да? Мана хозыр кимда вақт йок. Чып кетсаңыз, йоки ким охырге кеча записыны курмаса, ай шошыл япман деп дейса, демак машу нәрсаларга иш түшке насып булмайды. Ким масалан кол япты, ишлай япты, тиңлай япты, мана узы учун бір саат, мана бір яры саат вақт аянма япты, мархамат машусыны ям айтып куя деп ойладым. И сіз сізге бошына айтып койдым, вақтыны тұғыры бошқарыш, вақамысыны үчін вақтлары етарлі бөліші үчін нема қылса боларкен, мана бұям біттісіні хикоя көшімча ұслубыны ям айтмокчыман. Тайор мұсыз шу ұслубыге, чатыға езіңчілі, тайор бұлсаңыз. Бітті кіші тайор қолуыз мұн? Қоғанлар чі қайырды. Мана кімдір айтыпты, да, масалан, Skyway-де шұғылынышым вақтым йоқ. Йоки ұзым үстіде шұғылынышым вақтым йоқ. Йоки шу момосыны ешім үчін, халқылы деген үчін вақтым йоқ дегенлерге. Мана, масалан, кім айтыпты сізге, вақт йоқ, да? Уша, сіз ұчырашуғы чакырысыз, мана вебинарге чакырысыз, Skyway-де презентацияге чакырысыз. Олар еса вақт йоқ дегенлерге. Мана мархамат машу қандай қылып ешса боларкен. Ұшасыны ечілі дүгін масаласы сізге көрсетмек жүмін. Хоп, машу сізге савол, машу идиш, бош мұ, тұла мұ? Чатыда езім, бош бұлса, бош езім. Тұла бұлса, бомбош бұлса, бомбош езім. Тұла бұлса, тұла езім. Бомбош мұ, тұла мұ? Бош, да, бош, бомбош, тұры, бомбош. Енді, ұшысыны, агар біз, ұша, тайм-менеджмент, вақтыны бошқарыш мұтахасысыны бір күнді сұрады. Немайге сізіні олегіңіз шынака қымат. Находки вақтыны бошқарыш шынака қиын мүкі, екі шынака олекі арзыйды мүкін деп сұрадылар. О, машынака таклиф қылды. Қаны бомбошлігіні вазысыны, бомбошлігіні пакырыны мемге оп келтірі. Бомбош пакырыны оп келді. Бомбош пакырге көйіп, бош мекен сұрады. Мана құдды мен сізді қозы сұрагенді. Хамалар, ва, бош, бош көм, мана бомбош тұрыпты деп. Айтканлар, да? Енді ұ сұрады, қаны қатта-қатта тошларыны оп келі. Қатта тошларыны оп келіп,
Katta katta toshlarni olib kelib, ichida solib. Qani, hozir o'zimda yaxshi ko'rinyaptimi? Hozir o'zimda eti tiqilib qoldi. Вот, katta toshlarni o'shasini qilib, вот, katta toshlarni qilib. Так. Ага. Хоп, рахмат. Вот. Солды, тулдырды. Мана инде бош эмас, туғрымы? Инде тулямы? Инде қанака болды? Бошмы, тулямы? Йозин, йозин чатыда йозин. Бошмы, тулямы? А, туля, туғры. Бош эмас, туғры, мана туля. Инде у майда тошыны көп куйышыны алып келтірді, көп куйды. Катта тошлар орасыда бір қанча майда тошлар ямсығды. Халегіні дарьо йонада, дарьо бойда йоткен тошларны майда галька дейлады, да? Мана солып-солып, мана ічіда. Шуни учун ким олдынгысын айткен туля деп, мана яна кичкіна майда тошлар ямсығды. Инде туля мы? Қаны өзіңчі, енді тұля болды мүм? Ха, енді тұля деп әтіяпсізлер. О, күм сұрады. Қаны күм өп келем менге деп. Күм солды ічіда. Анча ұшы тош орасыда күм ям сұғды. Мана тұля-тұля айткен сізлер. Енді тұля мүм? Хая. Енді тұля мүм? Йози, бошмы, тулямы? Яки брор нырса, яна сыгдырса болар мыки? Индысыны суф сурады. Ханы менге суф оп келин? И суфыны от суф куиш керак. Тугры суф, суф, суф. Малатсы, ақылы, нарсызлар. Мана, суф олып, суфыны тепаге сипып, бір қанча күміні машу суғыны ем олды. Шуни үчін, качон сізлар, айткен сізлар, мана. Туля, туля, худдашна кодымлар, вақт йок, вақт йок, у, ішларым көк, вақт йок, үлгірмаймын деп. Күн давамында 24 суат сүткеді бор, ақыл білен, фойдалан саңғы сұшасыны, вақтларыны, бой вачаларда ям 24 суат сүткеді, камбағаларда ям 24 суат сүткеді, ешларда ям, кампырларда ям, чоларда ям, масалан. Хаммаларда 24 суат күліңізді бор, хайотыңызді бор. Туля-туля деп, мана бір қанча нәрсе сығыштырыш мүмкін. Яна бітті нәрсе. Агар біз бошыдан тескары қылғанды че, авалы суф солдырса, полны тұлдырса, хоп. Мана агар авалы бошыдан катта тошлар орныда суф солсан, бошқа нәрсалар сығарды мекен? Катта тошлар солдырып суф оқарды, тұғыры ма? Майда тошларыны қылып, яна суф чып кетарды. Агар сіз факат суф білан тұлдырасыз, хакикаттан бошқа нәрсалар сығмайды. Енді күм сығдырасыз, тошлар лекен шунча дәрежеге чай емаз. Шуни үчін тартып, таркып, мұхым, қандай қылып нема авалу. Поэтому, ең біріншісіні, машу катта тошлар нема дегеніні? Катта тошлар сізнің хайотыда, сізнің хайотыңызда ең мұхым нәрсалар. Бу немаге месол, одам вақтыға мы? Бу одамге туғры вақтыны бошқарыш үчін месол. Ким айт япты, хич нәрса үлгірмаймын, йоки бизнес очышым үчін вақтым йок, скайвейді шуғаланышым үчін вақтым йок, учрашуға, вебинарге келішім үчін вақтым йок, масала, узым бақтлі бүлішім үчін, ұқышым үчін, китоп ұқышым үчін вақтым йок. Ким шынака бақаны қылыты,
mana haqiqatda shu misol keltirdim. Vaqt yo'q degan odamga agar o'zi jadvalga to'g'ri qarasa, to'g'ri foydalansa, to'g'ri tartibga rioya qilsa, ancha ko'p vaqtlarini bo'shatsa o'zi uchun qilsa bo'lar ekan. Masalan, kimdir aytibdi, "O'ylam uchun vaqt yo'q." Bir necha oylardan biri xotin bilan alohida restoranga chiqib ketmagan, bir necha oylardan biri farzandlar bilan birga o'tirib, hech qanday o'yin o'ynamagan, kitob o'qimagan, bog'ga bormagan, ishlayapman, vaqtim yo'q deb deganlarga bu gap emas. Prosta vaqtini to'g'ri boshqarmaydilar. Muammosini yechishi kerak. Ani prosta ko'zlarini bekitib, mana derazadan kirish e'tibor bermasdan yoki prosta qochish, как будто бы всё уже turibdi, endi hal qilinmaydi, da masalan. Muammosini yechishi kerak. Поэтому уж сыны мына бүгін вебинарга вақт топтыңызку, нима үчүн? Чунки ишонаман, сиздин фикриңизде вебинар сизу hayotini үчүн мухим. Туурумы ки? Шуни үчүн bir soat vaqt o'zingiz uchun ajratdingiz. Muhimmi shu webinar sizga? Haqiqatan bugun kelganda mana 1,5 soat vaqtini afsuslanmadingizmi? Qani chatida yozing-chi. Mana shu webinarga keldingiz, chunki u sizga muhimmi? Muhim deb hisoblab, o'sha uchun vaqt ajratdingizmi? Mana plus-plus yozyapsizlar. Rahmat, xursandman. Mana haqiqatan agar afsuslanmadingiz, xursandman. Foydasini oldingizmi, xursandman. Nima uchun? Mana haqiqatan shuni sizga ko'rsatyapman. Agar hayotingizda avvalo muhim narsalar uchun vaqtni ajratsangiz, o'shasini bajarishiga kuniga 3 ta muhim narsasini ajrating o'zingizga ertalab turganda. Qani bugun buni eslasangiz, o'tgan safar men sizga 10 ta barmoqlari uslubini ko'rsatganman-da, o'sha kim ko'rmaganlar ko'rib turinglar, haqiqatan buni uchun vaqtini ham, quvvatini ham ayanmasdan-da, o'sha ko'rib turinglar. Xolos. Qachon siz o'zingiz uchun 3 ta narsasini aytyapsiz, hijumasan bittasini mana Skyway'ga webinarda bugun qatnashaman, ikkinchisini bugun ishimda uni yengillashtirish uchun bittasini fikrini haqida o'ylab turaman, va o'sha bitta odamini bilan anchadan beri uchrashmadi, bugun uchrashsam, как раз Skyway haqida aytib qo'ysam deylik. Mana 3 ta muhim narsa bugun aytib qo'ydingiz o'zingiz uchun. Qolganini ulgursam, qolganini qilaman. Desangiz, kechgacha aynan mana shu 3 ta narsalar bilan hal qilsangiz, o'zingiz bilan ham g'urur bo'lasiz, faxrlanasiz. Eplab oldim, qildim, ulgurdim. Agar o'zingizga shuni rejalashtirilmasangiz, masalan, ertalab turib, sizga onangiz, xotungiz aytsa, mana bugun o'sha polvonchi mehmonga borishimiz kerak, yoki bugun bozorga kirib aylanib yuraylik, mashusini qidiraylik, yoki mana kimdir sizga telefon qilib, u bir soat g'ibat-mibat aytib yurib, siz nima bo'lasiz? Mana katta toshlarni sig'dirmasdan, buni haqida hal qilmasdan, butunlay o'zingiz kunini suv bilan to'ldirasiz. Kechki paytgacha qarab o'tib, he, уже bir pas kun tugadimiki, men bir qancha narsalarni ulgurmadim deysiz. Shuning uchun eng birinchisini muhim narsalarni qilish kerak. Endi muhim narsasini nimaga o'tgan safar barmoqlarda 5 ta sohalarni yozdik. O'zingizni tanangizga, salomatligiga, quvvatiga e'tibor bermasangiz, muhim deb hisoblanmasangiz, boshqa narsalarni ulgurasizmi qilishini? Ulgurmaysiz. Tanangiz muhim, salomatligingiz, quvvatingiz muhim. Kayfiyatingiz, mana bugun gaplashdik-da. Yomon holatida bo'lsangiz, jahli chiqarganda, qo'rquv bo'lganda, siqilish bo'lganda, masalan, charchovda bo'lsangiz, siqilsangiz, nahotki shu holatida boshqa narsalarni ichilasiz, ichilmaysiz. Plus pas vibratsiyada yurasiz. Pas vibratsiyada yurganda, demak, boylik, salomatlik, tinchlik, sevgi, mulki hamma narsalarni ko'rmaysiz. Shuning uchun kayfiyat ham muhim narsasini. Ko'ngil ochar narsalarni, ko'ngil ko'taradiganini, o'zingizni dilingiz istaydigan narsalarni albatta bunga ham vaqt topishingiz kerak. Aqlingiz uchun, agar aqlingiz ustida ishlay olmasangiz, hal qila olmasangiz, boshqa narsalarni qanday qilib qilasiz? Qanday qilib yengil yechasiz? Qanday qilib yechimini qidirasiz? O'sha uchun o'zingiz ustida ishlab, aqlini rivojlantirib ham albatta bunga ham vaqt ajratishingiz kerak. Munosabat, agar atrofdagilar bilan urushyapsiz, janjal qilasiz, ular sizni tushunmaydi.
тыңдайдылар, сіз оларыны чумайсызлар, ертланды кешгече бір-бірі білан қафа юрупсызлар, находки бошка нәрсалар хақыда ойла вірішке вақт топылады, куват топылады. Йок, факат ұша хақыда ойла вересіз, күч куватларына яма жратасыз, вақтларына яма жратасыз, хам халқылынмайсыз, хам ұзыңыз істедігі нәрсасына халқылынмайсыз. Шөне үчін албатта, Кимдир булан мунасабатыны кимни кадрлайсыз да, кадрли инсонлар булан, мехрибон инсонлар булан, якын инсонлар булан мунасабатыны хал кылышыга, фарзандарга, турмуш уртогуңузга, ата-аналарыңызга, достларыңызга да, севишкенларга ям, хаммаларга мана yetarli вакт ям ажыратышны арзыйды, yetarli ишларны кылышны, аракат кылышны ям арзыйды. Кимге халис кабе хакыда yetkazib bermadingiz, айтып бериш арзыйды. Кимге халиф вебинарга мана психологик масаласыга чакырмадыңыз, айтышны арзыйды. Шу нәрсесін амалга ашырып, хал кылып, мулакатыны тугрылашны арзыйды. Демак, бунга ям мухим нәрсесиге ям хисоблап, вакт ажыратыш керек. И мана иш ям. Иш, иҗудыйот, буны аркылы хам пул топасыз, хам үзеңезнең муамасыны ячыласыз, масаласыны ячыласыз, хам буны аркылы үзеңезнең күнекмәләр, малакалар, билимләрне, талантларны, кабилиятларны ям файдаланасыз, масалан, күчәйтәсез, ривоҗландырасыз, орзуларны истәсез, масалан. Димәк, бунга ям итибор. Машуга ям плюс эсласаңгыз, орзулар хакыда ям әйткәнмен. Камеда 5 та орзулар максатларны язып, 4-тысыны каттарок бүлсін, 1-тысыны кичкенарок, якынрок амалга ашырдыгын бүлсін. Демак, хар битта орзусыге ям, итебор бирішіні ям арзыйды. Күн давамында 10 дакыка, 2 дакыка, 5 дакыка хар биттысыге ажыраты авалу, кейін қоғанын ям, нема білан қылсаңыз ям бүлі авирады. Узыңыз хайратланасыз, қандай қылып хайотыңыз өзгарады. Ким хакиката өткен сапардан бірі, машу қозыргеча, 7 күн давамыда шу услыбыны синап көрген, амалға ошырген, табриклайман, чатыда езіп қойынлар, хайотыңыз хакиката анча өзгарды. Камеда 90 градус өзгарды. 7 күн давамында тоқтамастан ким шуны услыбыны өткен вебинардан башлап қозыргеча қылды. Агар қылмадыңыз, ажап өптісізге, хайот узгармапты. Шу хафта давамында нема иди, шунда иди, муамалар канака иди, шунака иди. Дираза оркали кырып давамысыны кылгансыз. Шуни учун, машу мен айталган нарсаларны халигини айтыпты ку файдаланмаган билимден файдасы нема. Мана файдалани. Сизге буни айтыпман. Менге ярдам беридиган нарсаларга сизге эм айтыпман. Очык гапырыпмын. Бу узым курсымда катнашкан адамлар бир нече доллар төлөгөнлөр буну нерсесин. Мен буну өргөнүшүм үчүн бир нече миң доллар сарфлаганмын. Мана хозыр Skyway'да ям, халигини Майкл Бэнг курслары бор. Шунака зор да курслары. Мана Майкл Бэнг дегенин курсуну частный, узыңыз шахси кабинетиңизге кирип, и ушасыны ким рассрочкага, степапка төлөгөнлөр, уже 300 доллар, масалан, 6 ой давамында 50 долларлык ким төлөгөнлөр, 3 ой давамында 100 доллар, 300 доллар общий төлөгөнлөр. Мархамат, Майкл Бенни курсуну хохлаймын деп, русча булса ям түшүнө бересиз, жүдө осон, зор услуга аркылы түшүнтүр берип. Вообще махаратыңыз күчөйтөсүз бундан кийин. Поэтому хакыкаттан мана Майкл Бэнгни Skyway'дан ям укшыны ям рохатлани фойдалани, узыңызны билимиңизни, командаңызны күчәйтерин. Суф булан түлдирмастан, авало катта тошларны булан, вактым йок димай узыңыз, сизгем ким вакты йок димайдылар. Поэтому шасыны хакикаттан мухим нәрсәләргә вактыны аҗратып, түлдирып кылып, мана иң мухиме мухимне мухим булышыны саклаш. Күн давамында бізні атрофыда анча нәрсаларға тортады. Телевизор, интернет, соцсети, мана телеграм, инстаграм, ватсап, күшнылар, карендошлар, хархыл мана муамалар халқылдығы масалалар. Лекин шунака шовқында, шунака харкумли туля күнларда ең мухиміні өзіңіз үчін ажыратсаңыз, ұша үчін бармақ услубіні жүді фойдалы болады. Да, атығы 21 күн, лекен вот такой нәтиже болады, айткенімні бәжірсаңыз, айткенімдік бәжірсаңыз, да, хакикаттан.
Xudo yordami bersin sizga bu tarafdan, chunki siz o'zidan bog'liq narsasini qilish boshlayapsiz va eng muhimini muhim sifatidan qoldirib, tutib, avvalo shuni qilay deb, keyin qilganini hal qilaman deb, o'shasini muhim saqlansangiz, mana ancha muammolar yechilasiz, ancha narsalarni erishasiz. Shuning uchun mana haqiqatan o'tgan yil juda qiyin bo'lsa ham to'xtamasdan Skywayda ishlar ketganlar. Hech qanday tusuk xalaqt bermapti, hech qanday qiyinchilik yo'lini to'xtamapti. Shuning uchun mana xotirjam, mana bitta yo'nalish uje qurilib bo'ldi, bitkazdi, uje loyiha местный, как mahalliy loyihasini uje televiziyada e'lon qilindi, uje ishga tushyapti, hal qilinyapti, hujjatlarni tasdiqlanyapti, da hamma narsasini rejalashtirilyapti. Demak, to'xtamasdan yuryapti. Shuning uchun sizni ham hayotingiz to'xtamasdan rivojlanib, chiroyli rohatlanib yurishi uchun eng birinchisini o'zingizga katta maqsad qo'yib, uni oldiga yurib, paydo bo'lgan to'siqlarni hal qilib, muammolarni hal qilib, yechib, qochmasdan, qo'rqmasdan, dast qilmasdan, o'shasini jahli chiqmasdan hal qilib va o'zingizga eng muhim narsalarni, prioritetli narsalarni vaqtini ajratib, hayratlanasiz. Ancha ko'p hayotingiz yengillaydi, mazza bo'ladi, ancha yo'llarni ochiladi. Bu tarafdan sizga omad tilayman. Bugun qatnashganingiz uchun minnatdorman, xursandman. Agar bugun vebinarimizni yo'qdi, iltimos chatimizga ham Skyway Community, Skyworld Community o'z ham chatimizda ham yozing. Ancha mazzali vebinar bo'ldi. Yaxshi ham qatnashdim, yaxshi ham 1 soat vaqtini ayanmadim. Yaxshi ham bugun qatnashdim deb, hech bo'lmasa mana 10 kishi, 11 kishi bugun qatnashdingizlar, 11 ta kishi chatida shuni yozsa, hayratlanasiz, ancha ko'p Nargis safar odamlar ham qiziqadi, qatnashadi. Bu sizga ham kichkina iltimos. Bugun foydasini oldingizmi? Xursandman. Shu foydasini boshqalarga ham tiksun, ular o'sha uchun qatnashsin va harakat qilsinlar. Demak, sizga ham rahmat, sog'lom bo'linglar, baxt